Dedim, qil. Aytmasang, birorta o'zingdan bilib shu ishni qilmaysan. Meni nima uryapsiz, dada? Bor dag'ini tez kallangga skochni olib kel. Qachonlarga uchini olasan? Topolmayapman, dada. Mana. Dada, paket topolmadim, yo'q ekan. Yo'q ekanmi? Yo'q. Yurchi ha? Shuncha paket nima jiyib qo'yibman, buni paket bo'lmay nima? Och bo'ldingmi? Yo'q, dada, ochilmayapti. Ochilmayapti, mana. Hey, odamlar bolalar borki, qo'sha zavod ochyapti. Magazin ochyapti. Sen bitta paketni ocholmaysan. Ha? Qachonlarga yechib bo'lasan? Tugilib qolibdi, dada. Qanaqa tugilib qolgan? Mana kurmak qilib baylangan, mana. Mana kurmak qilib baylangan.